Videoni yaxshi qo'ya olaman, yarishga sola olaman deb yurgan tanish bilishlaringga Telegram gruppalardan поделиться qilib jo'natib qo'yish ham esdan chiqmasin. Videoni albatta oxirigacha erinmay ko'rib turing. Bugunga zo'rlardan, chiroyliklaridan kelgan. Ketkizgan vaqtingizni olaman, ko'paytirib o'zim qo'lbola qilib seleksiya qilib olaman degan obunachilarimizga mana shu 6 dona so'lig'imizni tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana shuni olinglar, maza qilib boqadigan yaxshi qo'chqoringiz bo'lsa, shu yeriga bitta chiroyli laykni bosib qo'ying. Inshaalloh sizni qo'rangizda ham bunaqa qo'chqorni zo'rlardan 100 ta, 150 talab boqishlik inshaalloh nasib qilsin. Bittadan chiroyli yaxshi niyat qilib laykni bosib qo'ying, aka. Qo'chqorlarga bitta ahamiyati berib qo'ying. Zoti bir dona so'liqni go'zali kelib qoldi, mana qarang. Mashalloh. Bittadan laykni bosib qo'yasiz, aka. Hali shu turishiga qo'zi jonivor. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa biz birinchi partiyamizni olib chiqib oldik. Bismillah deb video syomkalarimizni boshladik. Xo'p, video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Hafta kuniga dushanba, 2026-yil 18-may. Boshlangan kunlaring fayzli bo'lsin, barakotli bo'lsin deb video syomkalarimizni boshladik. Videoda so'zda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Qo'llab-quvvatlab bittadan chiroyli laykni bosib, kanalga yangi mehmon akalarimiz bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa qo'ylarni zo'rlardan chiqqanda o'tkazib yubormaysizlar. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, go'zallardan bugunga chiqadi. Birinchi partiyamizga yarichga so'liq olaman, yaxshi qo'chqorim bor, shuni qo'shib bolasini olib ko'paytirib yuraman degan obunachilarimiz bo'lsa, mana 6 dona shunaqa go'zal variantidan chiqdi. Oyoq qo'llariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy go'zalini olaman, yaxshisini olaman deb YouTube'da qidirib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, mana 6 dona yetib keldi. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi, hurmatli obunachilar. Narxi ham hamyonbop, rosa qo'yga nima desa bo'ladi, qo'yga tushadigan narx bo'ladi bugun. Bunaqa osmondan narxlar qo'yilmaydi. Kimgadir ma'qul kelsa, bemalol aloqa chiqib bog'lanavering. Xudo xohlasa narx navosini, hurmatli obunachilar, sizlarga bo'ladigan qilib chiroyli narxlarda qilib beriladi. Sizlardan bitta iltimos, qo'llab-quvvatlab videoni oxirigacha ko'ring. Kommentariyaga chiroyli izohlardan berib turing. Xudo xohlasa bunaqa Qirg'izistonni tosha Bishkekda so'liqlar, hurmatli obunachilar. Oyoq qo'llariga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Oyoq qo'llari uzun uzun, maza qilib boqadigan, dumbalari ham cho'tki, bunaqa osilgan sholpi polpi dumbalardan emas. Maza qilib boqadigan so'liqchalar. Maza qilib boqadigan so'liqchalar. Yoshidan olaman, ko'paytirib o'zim qo'lbola qilib seleksiya qilib olaman degan obunachilarimizga mana shu 6 dona so'lig'imizni tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana shuni olinglar, maza qilib boqadigan yaxshi qo'chqoringiz bo'lsa, qo'shib qo'yib bolasini olib yursangiz zo'r bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bularda yosh oyligi 8 oylik, 9 oylik u yoq bu yog'ida, bo'y bastlari 80 плюс минус kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Yaxshisini olaman, go'zalini olaman deganlarga videoni Telegram gruppalardan поделиться qilib, qarindoshlar gruppasiga поделиться qilib turinglar. Xudo xohlasa bularni narxini ham, akalar, yo'lda qilib qo'yib beramiz. Xo'p, bularni oltitasini narxini aytamiz. Bitta olgan odam obunachimizga ham sotilaveradi. Oltitasini olganga qulay qilib qo'yib beriladi, hurmatli obunachilar. Unaqa 6,5, 7 million narx yo'q. Bir joyda oltitasiga 6 million so'mdan bo'lsa, доставка sini mutlaqo tekin qilib yetkazib olib borib beriladi. Доставка si qaygacha degan obunachilarimizga Samarqandgacha доставка бесплатный yetib boradi, hurmatli obunachilar. Mana 6 million so'mdan Samarqandgacha доставка si mutlaqo tekin. Yaxshisini olaman, go'zalini olaman, haqiqiy Qirg'izistonda so'lig'ini olaman, to'xli so'lig'ini olaman deganlarga 6 dona mana go'zalini tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Bittadan laykni bosib, aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa 6 million so'mdan hammasini olganga yana oz-moz kelishadigan joylari ham bor. Videoni albatta oxirigacha erinmay ko'rib turinglar. Xudo xohlasa bularni keyingi partiyalarga ham olib chiqib sizlarga ma'lumotini berishda davom etaveramiz. Oxirigacha ko'rib turing, hoji aka, videoni. Haqiqsiz bob, yaxshi qo'ylardan kelgan, sog'lom, yeb ichishdan umuman muammosi yo'q. Yeb ichishiga bir hafta 10 kunga sinov muddatlari bor. Videoni erinmay oxirigacha ko'ring. Go'zallarni bugunga olib kelib qo'yganmiz, hurmatli obunachi. Keyingi partiyaga navbat beraveramiz hozir. Obunachilar, bu ikkinchi partiyamizni olib chiqib oldik. Mana ikkinchi partiyamizga ham o'ta go'zallardan, yarichkalardan chiqdi. Narigi partiya, birinchi partiyamizni bular ukalari, puli yengilroqlari, hurmatli obunachilar. Yoshrog'idan olaman, yoshidan olib, o'zim qo'l bola qilib tarbiyalab boqaman degan obunachilarimiz bo'lsa, shunaqa variantidan chiqdi. Mashalloh. Qo'ylarga bitta havas qilib, bittadan мощный laykni bosib qo'ying. Xudo xohlasa, havas qilgan aka ukalarimizni xonadonidan bundan-da go'zallardan 100 ta 150 talar boqishlik inshaalloh nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Qarang, Qo'rangizda 100 ta, 500 ta bo'lib ketsin inshaalloh. Qo'zilarga bitta ahamiyat berib qo'yasiz, hurmatli obunachilar. Bularda yosh oilaga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, yosh oilaga 5 oylik, 6 oylik u yoq bu yoqda bo'y bastlari 70 kilo orasida, hurmatli obunachilar. Ranglariga bitta ahamiyat berib qo'ying ular ranglariga. Hurmatli obunachilar, bu ranglariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, mashalloh. Qarang. Qo'ydi rangini bitta e'tibor berib qo'ying. Haqiqiy novvot ranglardan, limon ranglaridan olaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, buni bo'ladigan narxini qo'yamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanaverasiz. Xudo xohlasa, buni 5 million, 5,5 million unaqa narx yo'q. Bir joyda oltitasiga qiziqdim degan obunachilarimizga bo'ladigan цена si 4 million 600 ming so'mdan bo'lsa. Obunachilar, navbatdagi partiyamizga bodomguli variantidan boqaman degan obunachilarimizga ana ishqibozlariga 3 dona puli yengil variantidan chiqdi. Qaranglar. Mashalloh. Oyoq qo'llari uzun uzun, maza qilib boqadigan soliqchilar. Xudo xohlasa, narxini ham yengil qilib qo'yib beriladi, hurmatli obunachilar. Qaranglar. E'tibor berib qo'yasizlar yurishlariga. Hamma yo'g'i sog'lom, maza qilib boqadigan qo'zilar. Qaranglar mana. Bitta e'tibor berib qo'yasiz, hurmatli obunachilar. Inshaalloh, qaranglar. Nima deyapti, hurmatli obunachilar? Buni narxi ham yengil qilib qo'yib beriladi. Uchalasini olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, 13 million so'm, доставка si mutlaqo tekin. 4 million 300 ming so'mdan bo'lsa, доставка sini ham mutlaqo tekin qilib yetkazib olib borib beriladi. Inshaalloh mana. Hurmatli obunachilar. Bular ham sovliq, yosh oyligi 6-7 oylik u yoq bu yog'ida maza qilib boqadigan qo'chqorni yaxshisi bo'lsa qo'shib qo'yib bolasini olsangiz bo'laveradi holatda bular ham. Bitta e'tiborni berib qo'yib aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Yosh oyligini aytdik, bo'y bastlari 70 plyusda. Mana. Bo'ladigani, hurmatli obunachilar, uchalasini olaman degan obunachilarimizga 12 million 500 ming so'mga, доставка si ham mutlaqo tekin. Oxirgi taqalgani 12 million 500 ming so'mga bo'lsa, доставка qilib olib borib beriladi. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Yaxshisini olaman, ishonchligini olaman deganlarga 3 dona mana shunaqa variantidan chiqdi. Qo'ylar o'ta sog'lom, настроения lari zo'r. Videoni yaxshi ko'ra olmadim desangiz, Telegramdan videolarimni tashlab berilaveradi. Mana, qo'ylar sog'lom, hurmatli obunachilar, eng muhimi yeb ichishiga garantiyasini berilaveradi. Aloqaga chiqib bog'lanavering. Keyingi partiyamizga navbat beraveramiz. Mana. Bitta bitta laykni bosib turinglar, hurmatli obunachilar. Mashalloh, afg'on sovliqni bodomgulidan olaman, arashanga gibrid bo'lib chiqqan variantidan olaman deganlar bo'lsa, bir dona sovliqni go'zali kelib qoldi, mana qarang. Mashalloh. Bittadan laykni bosib qo'yasiz aka. Hali shu turishiga qo'zi jonivor. 8 oylik qo'zi desam hech kim ishonmaydi. 8 oylik aka, bo'y basti 85 ga yaqin. Tishini bitta ochib qo'ying. Mana. Hali tish chiqarishdan asar ham yo'q mana. Hali qo'zi jonivor. Oyoq qo'llariga bitta e'tibor berib qo'ying. O'ta suyalik narsa. Ishqibozlar alohida bo'lib turaverasizlar. Mana qarang, dumba разрез lari ham zo'r. Bunaqa osilib ketgan dumbadan emas. Mana. Qarang, mashalloh qo'ydi, hurmatli obunachilar. Buni ishqibozlariga yo'liga qilib beramiz. Buni 8 million, unaqa 8,5 million narx yo'q. Bo'ladigani 7 million 600 ming so'mga bo'lsa, доставка sini mutlaqo yetkazib beriladi. Доставка si tekin qilib yetkazib beriladi. Mana. Hurmatli obunachilar, bitta bitta e'tiborni berib qo'yasizlar. Mana qaranglar, mashalloh mana. Sog'liqni go'zalini olaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana afg'on sog'liq arashanga gibrid bo'lib chiqqan variantidan. Yuzlarini qarang. Mana. Mashalloh. Aloqada bo'lib turaverasizlar. 7 million 600 ming so'm, доставка si ham mutlaqo tekin. Ishqibozlariga bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Yaxshisini olaman, go'zalini olaman deganlar bo'lsa tavsiya qilamiz. Qo'yimiz shu turishi 85 ga yaqin, bu qo'y hali shishakka o'tadigan bo'lsa aka metrda uradi. Bir tarafiga ham bitta o'girib qo'ying, qo'ydim narigi tarafini ham. Uni qaranglar, hurmatli obunachilar, qo'ydi uzunligini qarang. Oyoq qo'llari o'ta uzun qo'y. Uni qarang. Kalla boshlari ham toza haqiqiy. Mana. Uni qarang. Ishqibozlar aloqada bo'lib turaverasizlar. 7 million 600 ming so'm zo'r narx bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar, tavsiya qilaman. Yaxshisini olaman deganlarga mana разрез lari ham o'ta чёткий. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Videoni oxirigacha ko'ring, zo'rlari hali chiqaveradi. Men qo'chqor boqaman, so'liq olmayman, qo'chqorni yaxshisini boqaman deganlarga mana ikki dona qo'chqorda yaxshi variantidan, qo'zi qo'chqorda zo'ridan, kelajagi bor, haqiqiy tozasidan chiqdi, hurmatli obunachilar. Inshaalloh, qarang, bitta Tianshan variantidan, bitta toza Arashanidan chiqdi. Mana navbatdagi partiyamiz shunaqa variantidan. Qo'chqorni yaxshisini olaman, qo'zi qo'chqor olaman, o'zim boqib katta qilaman deganlarga mana ikkalasini tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Qarang, mashalloh, suyalik suyalik, maza qilib boqadigan qo'zilar. Xudo xohlasa, narxini ham obunachilar yengilroq qilib, yo'lida qilib qo'yib beramiz. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Buni yosh oyligi, hurmatli obunachilar, 6 oylik atrofida, bo'y bastlari 75 plyusda. 75 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Suyalik, haqiqiy, oyoq qo'llar uzun uzun, maza qilib boqadigan varianti. Buni ikkalasini narxi, hurmatli obunachilar, bo'ladigan цена sini qo'yamiz. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ikkalasini ham qulog'i butun, maza qilib boqadigan qo'zi qo'chqorlar. Bularni, hurmatli obunachilar, bo'ladigan цена sini qo'yamiz. Kimgadir ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Ikkalasini olaman degan obunachilarimizga 4 million 500 ming so'mdan доставка sini mutlaqo tekin qilib yetkazib olib borib beriladi. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib bog'lanavering. Qo'chqorni yaxshisini olaman, kelajagi borini olaman, katta bola deganidan olaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanavering mana. Xo'p. Narxi, hurmatli obunachilar, 4 million 500 ming so'mdan 9 millionga, доставка si ham mutlaqo tekin, aloqaga chiqaverasizlar. Videoni erinmay oxirigacha ko'rib turing. Bundan-da go'zallari, bundan-da zo'rlari hali chiqaveradi. Erinmay oxirigacha ko'rib turinglar. Mana. Qo'zlar zo'r. Aloqaga chiqaverasizlar. Mashalloh, shu yeriga bitta chiroyli laykni bosib qo'ying. Inshaalloh, sizni qo'rangizda ham bunaqa qo'chqorni zo'rlardan 100 ta, 150 talab boqishlik inshaalloh nasib qilsin. Bittadan chiroyli, yaxshi niyat qilib laykni bosib qo'ying, aka. Qo'chqorlarga bitta ahamiyati berib qo'ying. Zotini olaman, Arashanni zo'rini olaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasiz. Dumbar разрез lariga bitta e'tiborni berib qo'ying. Akalar, mana bu qo'ylarni ko'pchilik tomoshaga chiqazadigan qo'ylarni biz sotuvga qo'yganmiz. Oxirigacha ko'rib turing, buni ma'lumotini berishda davom etaveramiz, hurmatli obunachilar. Mana qaranglar, dumbar разрез lari hamma yo'g'i чёткий. Ishqiboziga, quloqlariga ham bitta e'tibor berib qo'yasiz. Shalpon quloq, o'zim tarbiyalayman. Yaxshi niyatda qo'chqor olmoqchi edim deb YouTube'da qidirib yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, liniyaligidan yaxshisidan olaman, zoti tozasidan deganlarga 3 dona mana shunaqa variantidan keldi, hurmatli obunachilar. Bitta bitta e'tiborni berib qo'yasizlar, mana qaranglar, mashalloh. Mana qarang, videoni qo'chqorda zo'rini olaman, yaxshisini olaman degan tanish bilishlaringga jo'natib qo'yish ham esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Qaranglar. Qo'chqorlarga bitta ahamiyatni berib qo'yinglar. Quloqlariga, oyoqlariga, dumbar разрез lariga hamma yo'g'i чёткий. Olgan odam baraka topadi inshaalloh. Mana qarang. Tarbiyalab olaman, qo'chqor qilib olaman. 2 oy boqib, avgustda yaxshi so'lovlarim bor edi. Shunga qo'shib qo'yib bolasini olaman degan obunachilarimiz bo'lsa, mana shu 3 ta qo'chqor tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Bularni yosh oyligi 10 oylik, 11 oylik u yoq bu yoqda, bo'y bastlari 80 plyusda, 85 ga yaqin. Mana dumbar разрез lari чёткий. Qo'ylarni boqadigan, etlari rosa ko'chib qolgan, maza qilib boqadigan qo'ylar, hurmatli obunachilar. Buni taqalgan narxini qo'yamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanaverasiz. Ishqiboziga beriladi. Unaqa 7,5, 8 million, unaqa 1000 dollar, unaqa narxlar yo'q. Buni bo'ladigani, hurmatli obunachilar, 7 million so'mdan bo'lsa, ishqibozlariga beriladi mana. Quloqlariga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Mana ishqibozlariga aloqaga chiqaverasizlar 7 million so'mdan. Uchalasiga narx qo'ydik. Hammasini olaman deganlarga 7 million so'mdan xayri ham bor. Xayr sunnatiga chiroyli qilib o'tib beriladi, hurmatli obunachilar. Zot qo'chqorlar, maza qilib boqadigan, ishqibozlari aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Qo'chqorlarga bitta ahamiyat berib qo'yasiz, hurmatli obunachilar. Mashalloh. Qarang. Go'zal, haqiqiy. Ha, dumbalarni qarang, hammasini dumbasi чёткий. Quloqlari ham uzun uzun, shalpon quloq, maza qilib boqadigan mana. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Yaxshisini olaman, go'zalini olaman deganlarga, originalini boqaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mashalloh. Mana qarang. Turishlarini qarang ular, jonivorlarni. Ishqibozlari aloqada bo'lib turaverasizlar, xudo xohlasa. 7 million so'mdan uchalasini olganga chiroyli qilib, xayrini qilib, sunnatiga o'tib beriladi. Aloqaga chiqib bog'lanaverasiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Bundan ham arzonlari, bundan ham go'zallari hali chiqaveradi. Katta partiya kelgan. Oxirigacha ko'rib turing. Mashalloh, ona bolani yaxshisini qidirib yurganmidingiz, aka? Mana shunaqa ona bolani go'zal variantidan keldi. Onasiga ham bitta e'tibor berib qo'ying. Arashanini olaman, yaxshisini olaman deganlar bo'lsa, tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Buni qaranglar. Mana bolasini ham qarang, go'zal haqiqatan qarang. Bolani kallasiga e'tibor berib qo'ying, kallani kattaligini qarang, hurmatli obunachilar. Mana. Haqiqiy go'zalidan ona bolani yaxshisini olaman deganlarga bolasi ham urg'ochi, ko'paysin bolasi ham. Mana qarang, dumba разрез lari ham чёткий bolasini. Tik tik tikka dumba mana. Onasi ham o'ta suyali qo'y, buni qarang. Hurmatli obunachilar, buni onasini yoshi 4 ga endi o'tdi. Yonidagi bolasi ikkinchi bolasi, xudo xohlasa ishqiboziga beriladi. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Onasini ham bitta bitta o'girib qo'ying, u tarafini ham. Mana. Dumbalari, qo'ydi uzunliklari, parametrlar hamma yo'g'i joyida. Oyoq kastaklar bor. Jun o'zi to'laydiganidan sim jun. Mana junini qarang, hurmatli obunachilar. Yaxshi qo'y baribir bilinib turadi. Yaxshi qo'yga ishqibozlari ko'rib bittada biladi. Mana tavsiya qilaman. Maza qilib boqadigan ona bolani go'zali, hurmatli obunachilar. Tishlarini ham bitta ochib qo'ying, onasini tishini ham yosh. Mana. 4 tishga endi o'tdi, hurmatli obunachilar. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa narxini ham yengil qilib qo'yib beramiz. Onaga ham bitta e'tiborni berib qo'ying. Onasini ko'rib, bolasini ol, hurmatli obunachilar mana. Xo'p, buni taqalgani ishqiboziga beramiz. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. 15 million so'm, 14 million 500 ming unaqa narxlar yo'q. Bola degani 14 million so'mga доставка sini ham mutlaqo tekin qilib yetkazib olib borib beriladi. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, hurmatli obunachilar. Onasini bo'yi 85 ga yaqin. Bolasi endi 3 oylik bo'ldi. Mana. Avgustda ikkalasi ham qo'chqor qo'shishga tayyor bo'ladi. Ko'paytiraman, yaxshisini olaman deganlarga tavsiya qilamiz. 14 million so'mga доставка sini ham tekin qilib yetkazib olib borib beriladi. So'lg'a bitta e'tibor berib qo'ying. Onasini qarang. Mashalloh. Mana. Oq yuz, oq quloq, maza qilib boqadigan sortdan qarang. Bitta e'tibor berib qo'ying, hurmatli obunachilar. Bolaga ham bitta e'tibor berib qo'yasiz. Mashalloh. Bolani kallasini qarang kattaligini, hurmatli obunachilar. Горбонос lar hamma yo'g'i чёткий, maza qilib boqadigan. Ishqiboziga taklif qilamiz. Maza qilib bolasini olib ko'paytirib olib yuraman deganlarga tavsiya qilib qo'yamiz. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. 14 million 500 ming so'm bo'ldi, доставка si ichida bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar ma'qul kelsa. Ishqibozlari mana inshaalloh o'ylab qaranglar, hurmatli obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rib turing, bundan ham go'zallari hali chiqaveradi aka. Qo'llab-quvvatlab bittadan laykni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Havas qilgan aka ukalarimiz xonadonda bundanda go'zallaridan 100 ta, 500 talab boqishlik inshaalloh nasib qilsin. Qo'ydi qarang. Qo'ying bormi desa bor deydigan emas, ishqibozchilikka boqadigan narsalar. Hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar. Keyingi partiyalarni ham oxirigacha ko'rib turinglar, zo'rlari chiqaveradi. Hurmatli obunachilar, mana yurishlarini ham ko'ringlar, oyoqlarida ham birorta nuqson-puqsoni yo'q. Sog'lom qo'ylar, maza qilib boqadigan. Ishqiboziga aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar mana. Sog'lom qo'ylar, hammasi настроения si zo'r. Mana onani qarang, o'ta suyali. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Kimga ma'qul kelsa telefon qilavering. Ishingizni bitkazib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi partiyamizga yana ham puli yengil variantlardan so'ragan ukalarimiz bo'lsa, shunaqasidan chiqdi mana. Hurmatli obunachilar, bitta e'tiborni berib qo'yasizlar. Narxi ham yengil bo'ladi. Bularda yosh oyligi, hurmatli obunachilar, 4 oylik, 3 oylik u yoq bu yog'ida narxlari ham qulay qilib qo'yib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana, mashalloh, qo'zilarga bitta-bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Mana yuzlariga, oyoqlariga, mana qarang. Yeyishlari ham zo'r. Buni hammasiga 6 ta soni, 3 ta qo'chqor, 3 ta so'liq. 3 tasi ko'paysin. Mana shu qashqash qo'chqor, yonidagi qo'chqor, keyin mana birinchidagisi qo'chqor. Mana uchalasi ketma-ket turganlar qo'chqor. Mana bu uchalasi sovliqlari. Bularni bola degani oltitasini olaman degan obunachilarimizga taqalgani, hurmatli obunachilar. Bola degan цена si 3 500 000 so'mdan bo'lsa, доставка si ham бесплатный olib borib beriladi. 3 500 000 so'mdan. 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Nima deyapti, hurmatli obunachilar? Mana aloqaga chiqib bog'lanavering, qarang. Qo'y bo'lib qolgan, почти qo'y bo'lib. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Puli yengilini olaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana. Aloqaga chiqavering. Bo'y bastlari 70 ga yaqin, yosh oyligi 4 oylik, 5 oylik u yoq bu yoqda maza qilib boqadiganlari mana. 3,5 million so'mdan zo'r narx bo'ldi, aka. Aloqaga chiqaverasiz. Hammasini olganga yana ozmas xayri ham bor. Aytganimiz bo'lmaydi. Aloqaga chiqaverasiz, xayrini, sunnatini qilib beriladi, hurmatli obunachilar. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Aloqaga chiqib bog'lanaverasiz, aka. Bundan ham keyingi, bundan ham puli yengillari chiqadi. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Bitta-bitta laykni bosib qo'ying, ozgina mehnatni qadrlab, chiroyli bitta laykni bosib qo'ying, aka. Siz uchun shu arzimagan layk biz uchun katta ahamiyatga ega. Oxirigacha ko'ring, bundan ham zo'rlari yana chiqaveradi. Hurmatli obunachilar, mana so'nggi partiyamizga puli yengil variantidan boqaman degan obunachilarimiz bo'lsa, sovliqcha bular ham, hurmatli obunachilar, uchalasi ham barra sovliqlar, qaranglar. Yaxshisidan olaman deganlarga mana oxiriga ko'paysillardan chiqdi, qaranglar mana. Hammasi chiroyli, boqadigan qo'zilar. Yosh oyligi 3 oylik, 3,5 oylik u yoq bu yog'ida. Bo'y bastlari 65 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Maza qilib boqaman deganlarga yoshligidan ko'paytiraman, yoshidan olaman deganlarga oxirgi partiyamizga shunaqa variantidan chiqdi, qaranglar mana. Hurmatli obunachilar, bu narxini qo'yamiz, taqalganini kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqib bog'lanaverasiz. 10 million so'mga bo'lsa, доставка si ham mutlaqo tekin yetkazib olib borib beriladi. 10 million so'm, 3 million 300 dan to'g'ri kelyapti. Hurmatli obunachilar, mana aloqaga chiqaverasiz. 3,5, 36 unaqa narxlar yo'q. Bir joyda olaman degan obunachilarimizga 10 million so'm oxirgi narxi, aloqaga chiqib bog'lanaverasiz. Mana qo'zilarga qarang. Bir xil hammasi. Qarang. Mashalloh qo'zilar. Bitta laykni bosib qo'ying, aka. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimizga har doim chegirmalari bor. 3 million 300 dan ozgina o'tar ekan. 10 million so'm, доставка si mutlaqo tekin yetkazib beriladi. Hammani chorvasiga, kasbikoriga Alloh baraka bersin. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimizdan hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. Aloqaga chiqaverasiz. Qaysidir partiya yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanavering, narxlarini kelishtirib yana qilib berilaverar ekan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga, kasbikoriga Alloh baraka bersin. Ishlaringga rivoj. Bizni videolarni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa zo'rlarini chiqarishda biz ham davom etaveramiz. Aloqada bo'lib turaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana qo'zilar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.